Qirolicham ko'chaga. Qaysidir xotin quli xotiniga moshina olib kelyapti. O'l. Jonim, chiq. Meni bolammi? Shu toychoq saniki. Yaxshimiskina. Jinni o'zi ijarada uyda tursak, nima qilarding moshina olib berib? Uy olsak bo'lardi-ku. Ha, olib bersam xotinimga olib beraman-da, dada. O'l xotin quli. Bu o'g'lingiz xotiniga mashina sovg'a qildimi? Yo'q, menga olib keldi. Ha, xotinimga deb yozib qo'yibdi. Uyda meni erkalab xotinim deb chaqiradi o'g'lim. Bilib turib nima so'rayapsan? Jon, dugonam eri bilan Maldiv orollariga ketibdi. Biz ham boraylik. Yetti sinfda meni olib bergan tursikni kiyib yuribdi, bittiga olib borarmikin bu Maldivga? Ha, o'g'lim o'zi qarzga botib yopmiz, yaqinda moshina olgan bo'lsak, shuncha xarajatimiz turibdi, endi xotining gapiga kirib Maldivga bormasdan, ha? Meni bir o'zim tashlab ketasanmi, bolam? Ha, siz ham ketasiz. Va bilaman, ozgina xotin qulisan, lekin menga o'xshagan mujiksan sen, mujik. Avtobusga bilet olganman, qishloqqa ketasiz. Bo'pti. Jon, Voy bila. Hozir nimadir so'raydi-da yana. Anu xolamni qo'shnisini, tog'asini, jiyanini to'yi bo'lyotgandi. Taqinchog'imni olib bering, brilliant. Ye, qanaqa brilliant, ha? Qanaqa brilliant? Moshina olding indamadim, sayohatga chiqib kelding indamadim. Endi brilliant olmoqchimisan, ha? Xotinning gapiga kirolmaysan-ku, xotin quli. Hozir kallangni ishlat, pulimiz yo'q, qarzga botib yopmiz. Lekin dadam to'g'ri aytyapti. Boshqa safar olib berarman, maylimi? Rahmat, adasi, berib yuborgan sovg'angizni oldim. O'zim xohlagandek brilliant ekan. Brilliant. Qanday ko'ndirdi? Voy bila. Kecha payshanba ekanda.